Man birinchi marta o'zbekchada обзор etjakman. Agar sizda растушёвка dan yoki tatuajdan izi qolgan bo'lsa, shu краска qoshlaringiz чётко etadi. Man Vidora Kosmetikdan заказ etgan qosh uchun qoshmalak degan краска ni ko'rsatib o'tjakman. Qoshmalakni 4 xil цвет idan заказ etdim: коричневый, qora, yashil и мокрый асфальт цвет idan. Заказ ni ichidan подарка ham chiqdi. O'zida специальный щётка si bor ekan. O'zi шарик chali. Xohlasangiz щётка bilan, xohlasangiz шарик chasi bilan bo'yasangiz bo'ladi. Shunday xushroyatib, tabiatib chiqarib beradi ekan. Qoshni bo'yagandan keyin 3-5 minut turadi и keyin влажный салфетка bilan silib tashlasangiz bo'ldi. Ajoyib bo'lib, xushroy bo'lib turadi. Suv desa ham o'chib ketmaydi. Bir haftagacha turib beradi. Qo'lima 4 xil цвет idan ham surtib ko'rdim. Tabiiy mahsulotdan atilingan bu краска lar. Hammasi xushroy bo'lib turadi. Vidora Kosmetikdan заказ etsangiz bo'ladi.